Bomba yangilik, har doimgidek yangi katalogimizdagi yangi konsultantlarimiz uchun sovg'alarimizdan biri bu mana shu bo'ladi. Mana shu uchta narsani, qizlar, sizlar kompaniyamiz tomonidan bepulga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Uning uchun siz nima qilishingiz kerak? Mani komandamga a'zo bo'lishingiz kerak. A'zo bo'lish mutlaqo bepul, qizlar. Komandamga a'zo bo'lasizlar va mahsulotlarni ichki narxda xarid qilasizlar va kompaniya tomonidan shu sovg'alarni bepulga xarid qilasizlar. Undan tashqari bizada hozir yana zo'r narsa qo'yilgan, 50 foizli kupon, ya'ni har bitta 200 000 so'mlik xaridingiz uchun bittadan sizlarga 50 foizli kupon beriladi. 400 000 so'mlik mahsulot xarid qilsangiz, sizga 50 foizli kupon ikkita beriladi. Bu degani siz 50 foizli kuponga любой mahsulotlarimizni 50% narxida olishinglar mumkin. Misol uchun, atirlar bo'lishi mumkin, vitaminlarimiz, xullas, qimmat narsalarni 50% скидка da olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Quyida bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar, tezda direktimga murojaat qilinglar yoki kommentariyada 50 so'zini qoldiringlar.